3 turda jarohat olgan va Buxoro finalni ham o'tkazib yuborgan Husayn Norshayev ham katta ehtimol tusha olmaydi. Lekin ehtimolga qarshi bu uchrashuvda Husayn Norshayev zaxira futbolchilari qatorida balki tushishi mumkin. Agar og'riq bilan ham endi alohida shug'ullangan guruh bilan hali kirishib ketib mashg'ulotlarda ishlamadi. O'rozg'ul Berdiyev ham hamkasbiga omad tiladi. Ha, u omad tilaydi, lekin mehmondo'stlik ko'rsatmaydi Nasaf. Joriy yilgi mavsum mana Nasafning joylashuvi 3-4-2-1 yaxshiroq ijod qildi va katta o'yinlarni yutdi. Kubokdagi g'alaba va chempionlik bu mavsum Berdiyevga atalishi mumkin. Mana bu o'yin esa burilish nuqtasi hisoblanadi. Har o'yin oldidan shunday deyish mumkin, lekin mana bunisi endi baribir kuchsizroq bo'lishi mumkin, lekin umumiy ma'noda jamoani yaxshi bir saviyadagi futbolchilardan tashkil topgan ekanligini aytib o'tmoqchiman. O'yin boshlandi. Nasaf futbolchilari uchrashuvni boshlab berdi. Qizil rangli do'stlar bugun Paxtakorni yenggan taqdirda ham hozircha boy beryapti. Gol o'tkazib yuborgan ochkolarini, g'oliblarini 39-ta va keyingi turdagi g'alaba taxmin qilinsa ham qo'lga kiritilsa ham 42-ta bo'ladi. 3+1, 2+2 yoki butun 4 ham berilishi mumkin bizga Afrika tomonidan keyingi mavsum uchun Osiyo Chempionlar Ligasiga yo'llanmalar va hozir AGMK Chempionlar Ligasi yo'llanmasini hal etganligini aytib o'tish kerak. Chunki baribir 4-talik endi o'zgarmasligi ma'lum. Birinchi bor kechiryapman deb tushuntirdi menimcha. Yaxshi, hammasi yaxshi, faqat lekin juda ko'p vaqt oldi. Buni yo'l-yo'lakay ham juda tezlikda hakam futbolchilarga tushuntirib ketsa bo'lar edi. Ha, kartochka ko'rsatildi. Kimga? Aliqulovga. Etib bordi. Ivan Savavyov to'pni egalladi, oldinroqqa tashladi. Umarbek Ishmuradov to'pni egallashi mumkin edi, lekin Savavyov xalaqit berdi, undan to'pni olib qo'ydi. Keyinchalik qoida buzildi. Bu bilan birga Ulug'bek Hoshimov ham sxema bo'yicha oldingi chiziqda holatni bar ko'rishi bilan davom etyapti. Savavyov hozir qizil kartochka ham olishi mumkin. Chunki to'pga ulgurmadi, sariq berildi. O'yin davom ettirildi. Ma'sum ko'rsatib beryapti. Jamoalar bordan to'p yetkazildi. Zarba! Pusinga tegib qaytdi va golmi? Ulug'bek Hoshimov a'lo darajada harakat qildi. Ikkinchi qavatda yutdi. Nasaf himoyachisidan ustun keldi. Mukammal zarba. Darvozabon ulgurmadi. Darvoza to'sini hozir ushlamadi. Shuningdek, Nefchi zaxirasida Doniyor Valiyev, Salomat Qutboyev, Sirojiddin Qo'ziyev tushdi. Izzatulla Abdullayev va Faxriddin Muhammadovlar bor. Darvozabon bilan to'qnashuv. Abduvoqit Ne'matov oldinga chiqishga majbur bo'ldi. Mana darvozabon chiqib kelib boshi bilan raqib oyoq bilan yo'nalishni o'zgartirish sharafasida va u to'g'ri qildi. Oyoq bilan chiqib borganda to'qnashuv bo'lardi va agar dublni rasmiylashtirgan Metallurg Nova Buxoro o'yinda 0-0 hisob qaytdi. Dima Kruz yaxshi imkoniyatga ega bo'lishi mumkin edi. Ne qaytardi. Hujum davom etdi. Bozorov bordi, yaxshi pas berdi. Futbolchilar qaytardi. Yana zarba. Oh, Nasaf bugungi o'yindagi eng xavfli hujumini hozir tashkil etdi. Ketma-ket. E'tibor bering, muxlislarni. Mana shu hujumni qanday qo'llab-quvvatlayotganligiga ham e'tibor qarating. Mana bu zarbada To'rayev qutqardi. Mana bunisi ko'tarilib ketdi. Ungacha esa Nefchi endi himoyada raqibni kutib olmayapti. O'rtaroqda markazda kutib olyapti. Hujumlarga o'tishga intilyapti. Buning natijasida Sunnatulloh Abdullajon jarima maydonchasiga kirib bordi. To'pni yetkazdi markazga. Yaxshi vaziyat, zarba. Hoppa, darvozabon qaytardi. Sirojiddin Ne'matov qutqardi. E'tibor bering. Hozir farg'onaliklar jarima maydonchasiga shu tarzda kirib kelishdi va Abdullajon zo'r pas berdi. Deyarli zarba. Standart
Yukarıdan top yetkazib berildi. Zarba darvozabon chizig'i ustida topni ushlab olyapti. Ustunlikka ega bo'layotgan bo'lishi mumkin top nazorati bo'yicha, lekin vaziyatlar bo'yicha boy berayotgandi va eng yorqin vaziyat hozir bo'ldi. Nefchi o'sha to'sindan top tegib qaytdi. Ikkinchi taymda ham bitta aniq zarba ko'rdik. Xavfli hujumlar bo'yicha ustunlikka ega bo'layotgandi, lekin hozir mana bu zarba top oshirgan muhtadam Nefchi himoyachisi paydo bo'ldi birinchi bo'lib. Natijada darvozabon xatosidan keyin yaxshi bosim zarba qardi Turayev. Boyagi zarba. Ohoho. Berish mumkin. Lekin himoyachilar yaxshi kutib oldi. Turayev aniq uzatmani amalga oshirdi. Zarba darvozabon o'z o'rnida Nematov to'pni egalladi, lekin himoya. Mishenko hozir oldinroqqa. Mishenko bu o'yinni ba'zida hujumga ham qo'shadi. Bazı hazır ise Umar Atkamzada zarba gol Nefçi gol vurup geti yaptı dostlar 85. dakikada İzzatullah Abdullayev karşıdaki Nasaf Markezi stadyonida sürüp yuvarı yaptı dostlar bana etibar verin Cerey Maydonchasi markazida İzzatullah Abdullayev topunu kabul kılıp şu tarzda tepti Tosin getirip top doğrudan joyu geldi Umar Atkamzada'dan pas İzzatullah Abdullayev'den zarba. Kaderli dostlar. Nomuhur Agemkan'ı kutup oladı kızı. Nasıl boy versiyem hali. Hozir zarba. Bahrom Abdurahim'in zarbası. Baxtiqorda 50 var. Nomuhur'da 50. Hakem zarbaga ruxsat berdi. Muhiddinov zarba noaniq ketdi. Va shu pallada boshqa hakam hushtak chalib o'yinni yakunlab berdi. Nasaf chempionlik yo'lida muhim o'yinda ochko yo'qotdi. O'z maydonida qarshiliklar Nefchiga 0-1 hisobida bo'ldi. O'yinning 85. daqiqasida g'alaba golini Izzatullah Abdullayev kiritdi. Ikkala jamoaga ham chiroyli futbol uchun rahmat aytamiz. Ajoyib atmosferada o'tdi o'yin. Muxlislar yomg'ir bo'lishiga qaramasdan jamoalarni qo'llab-quvvatladi. Nasaf baribir olqishlarga munos. Bugun mag'lub bo'ldi. Hammasi so'nggi turda hal bo'ladi. Qadrli do'stlar, shu nuqtada xayrlashamiz. Translyatsiya rejissori Turob Qaydarov, Shahroj Abdulla Nurmonov. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.